Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib borib olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfovdim. Ukraina urushi 21 oktyabrga kelib, haqiqatdan o'zini eng baland nuqtasiga yetib keldi. Shuningdek, bu urush 21 oktyabrga kelib, yangi chegaralar bilan davom etadigan darajaga ham yetdi. Qanday qilib deysizmi, unda eshiting. CBS News ni ma'lum qilishiga ko'ra, 21 oktyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasini qichqiruvchi burgutlar deya nomlangan 101 diviziyasi Ruminiyaga kelib joylashgan. Aniqrog'i, NATOni amaliyotini bahona qilib, Qo'shma Shtatlar birinchi marta Rossiya chegarasiga eng yaqin hududga 80 yildan buyon qadam bosmagan qo'shinini kiritdi. Endi shu yerda barchada bir savol tug'iladi. Qo'shma Shtatlar armiyasini 101 diviziyasi qanday qo'shin? Javob beramiz. 101 diviziya aslida Amerika Qo'shma Shtatlarining Luiziana shtatida 1942 yilning 15 avgust kuni tuzilgan bo'lib, mazkur diviziya Oq uyga faqat va faqat urush holatlaridagina kerak bo'ladi. Qisqa va tushunarli qilib aytadigan bo'lsak, 101 diviziya shu kunga qadar 2-chi jahon urushida, Vietnam urushida, Fors ko'rfazidagi urushda, Afg'onistondagi urushda va Iroqdagi urushlarda ishtirok etgan. Qo'shma Shtatlar armiyasining 18-chi harbiy desant korpusi tarkibiga kiruvchi bu diviziyadan Washington odatda favqulodda urush holatlaridagina foydalangan va 101 diviziya hamisha urushga shay holatda ushlab turiladi. CBS Newsning 21 oktyabr kuni bildirishiga ko'ra, 101 diviziya qo'mondoni Ruminiyadagi o'z nutqida qo'shinni Rossiya tomonidan qandaydir tahdid bo'ladigan bo'lsa, shu zahoti Ukraina chegarasiga kirib, Rossiyaga qarshi jangga kirishini bildirgan. Kimgadir yangilik bo'lsa, eslatib o'tamiz, ayni damda Ruminiyaga joylashgan Qo'shma Shtatlar armiyasini 101 diviziyasi tarkibida 4700 nafar harbiy xizmatchi bor. Endi Zelenskiyni tutingan xolasi Ursula von der Leyenga Irlandiya parlamentini butun Yevropa ittifoqi nomidan jiddiy e'tiroz bildirib qarshi chiqqani bilan bog'liq xabarga e'tiboringizni qaratamiz. Wall Street Journal'ni 21 oktyabr kuni ma'lum qilishiga ko'ra, Irlandiya parlamenti bir ovozdan Ursula von der Leyenning istifosini talab qilmoqda. Sababi Irlandiya parlamentining yangi bayonotiga ko'ra, diqqat bilan eshiting. Ursula von der Leyen Ukrainani emas, Yevropa ittifoqining lideri va unga Yevropa ittifoqi aholisini qashshoqlikka mahkum qilib, Yevropa ittifoqiga kirmaydigan Ukraina uchun bu darajada ko'p mablag' ajratish huquqi berilgan emas. Shuningdek, endilikda Ursula von der Leyen ismli asli kasbi ginekolog bo'lgan oyimtilla butun Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlar oldida Yevropa ittifoqini Ukrainaga milliardlab yevro berishga xizmat qiladigan nizomini ko'rsatish kerak bo'ladi. Irlandiya parlamentining urg'u berishiga ko'ra, Yevropa ittifoqining nizomida bunday bandni o'zi yo'q va Ursula hech kimdan, ya'ni ittifoqni hech bir a'zosidan so'ramay, Yevropani pullarini Ukrainaga tashimoqda. Yetmaganday, Rossiyaga qator sanksiyalar joriy qilib, urushda ishtirok etmayotgan Yevropani Ukrainadan ham battar ahvolga keltirdi. Xullas, endi Ursula o'zini Ukrainaga, aniqrog'i Zelenskiyga bergan pullarini hisobini juda ko'p davlatlar parlamenti oldida berishi kerak bo'ladi. Endi urushda boshqacha o'zgarish bo'layotganini tasdiqlovchi yana bir xabarga to'xtalamiz. Osin media agentligining muxbiri Vladislav Kavani 22 oktyabr kuni faktlari bilan bayon qilishiga ko'ra, Polsha va Litvani birlashgan qo'shinlari 22 oktyabr kuni Belarus respublikasining chegarasiga joylashgan. Osin mediani bildirishiga ko'ra, ular ham ayni damda NATOni harbiy amaliyotini bahona qilmoqda. Osin media muxbiri Vladislav Kavani yozishiga ko'ra, Litva va Polsha qo'shini Belarus chegarasida xuddi urushga yo'l olayotganday qurollangan va shunday kiyingan. Aniqrog'i, Vladislav Kavani bildirishiga ko'ra, Litva qo'shinini barcha askarlari boshqalardan farq qilish uchun qizil rangli skotchlar bilan o'z kiyimlarini belgilagan va ularni kunduz kuni uzoqdan ham farqlash mumkin.
NATO'nun Ukrayna'ya öz nizomi bo'yicha hech qanday qo'shin kirita olmasligini va bordi-yu qo'shin kiritib urushga qo'shilsa, o'z nizomini buzishini eslatgan holda mavzuga yakun yesaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.